Bor aka, keling, Hop. siz bilan o'yin o'ynaymiz. Xo'p, qanaqa ekan? Man вопрос beraman, siz ответ berasiz. Ha, Savol javob. bo'ldi, xo'p. Kim sichqon, kim fil? San sichqon, man fil. Kim mishiq, kim sichqon? Man mishiq, san sichqon. San sichqon, man. Man sichqon, san mishiq. Ha. Kim katta, kim kichkina? Kechagina oqshomlari oy to'lib nur sochar edi. G'unchalarga noming aytsam, qizil yuzin ochar edi. Yonginangga borar bo'lsam. Kelinlarim mani, ey asallarim mani, xo'p bo'ladi deb turar go'zallarim mani, ey shakarlarim mani, ey novvotlarim mani, ey yo'ldosh bo'lsin sizlarga duolarim mani. Nima bo'ldi? Gaplashib keldinglar? Да, gaplashib oldik. Bo'lsa qaytib o'zida qilmayman. Nima bu? Basharasi qon. Hech nima, bo'lmasa. San urmayman degandingmi? Urmadim. Nima qilding endi? Siladim. Silasang labi qonab, ko'zi yorilishi kerakmi? Bilmayman desang agar, boy qo'shig'in so'ra. O'ynataman men seni, aynanay, aynanay. O'ynamasang ahvolim vaynanay, vaynanay. Birmisan shunchalar siynamay, siynamay buncha. Qachon kelasiz, qaytasiz, qachon uyga qaytasiz? Rostini ayting menga, kimlar bilan qaytasiz? Qachon kelasiz, qaytasiz, qachon uyga qaytasiz? Rostini ayting menga, kim Endi hammasi hal bo'ldi. Nima hal bo'ldi? Nima bo'lardi? Bugun fotiha, bir haftadan keyin to'y, to'ydan keyin. Bizni sinf bir boshqacha, bilib qo'ysinlar, yig'ilmaydi 100 yoshgacha, qurib ketsinlar. Kerakmas deydi diydoring, kerakmas oqibat kiridi. Alo, Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqasiz? Yaxshi, rahmat, o'zingchi? Bezovta qilmadimmi? Ish qilayotgandim. Alo? Alo. Ey, siz nimaga boshqa qizlar bilan gaplashyapsiz? Kim aytdi, men faqat sen bilan gaplashyapman-ku. Aldamang, Bonu, Guljamol, Madina degan qizlardan yozdimi? Ana ko'rdingmi, men faqat Alo, Ha, ishdaman. Qaydasiz? Ishdaman, tezroq gapir. Bugun ham tug'ilgan kuniga borsam maylimi? Ovozing чё-то eshitilmayapti-da, nima deding? Boshqatdan qaytar. Ha, bo'pti, bormayman. Doim shunaqa qilasiz. Jinnilarni jinnisisan, yuragimni egasisan, bilib qo'ygin tentakkinam, sen onamni kelinisan.